Endi mana Zokirjonni hamma yaxshi taniydi, to'g'rimi? Rahmat. Xo'sh, o'sh uylanmaganda shu yigit haligacha. Rost. Shunga onasi menga qo'shib qo'ydiki, shu ko'p yurishlisan, erga berga yurganingda mabodo baxt ochilib qolamikin. Shuni o'zing bilan olib yur deb shunga, hani o'zi ham kelyapti. Zokirjon, biz Zokirjon bilan kelishib oldik. Mana shu yil uylanadilar. Agar shu yil uylanmasalar, keyingi yil erga berib yuboramiz. Kelin qani? Ha, tinchlikmi? Ha. Verdi yigitlari qiziq ekan. Ha. Hozir bir yigitga qarab tursam, hojatxonaga yugurib bordida, bir 5-6 metr qolganda shuna sekin to'xtadi, qo'lini shuna siltadi, sekin orqaga qaytib ketdi. Nimaga bunaqa qildi u? Hojatxonalar nozik joy, u yerga yetib borish emas, yetkazib borish muhim. Hayron qoldim. O'zi samolyotdan hojatxonani farqi ham shunda o'rtoqlar. Samolyotga uchish uchun o'tiriladi, a hojatxonaga o'tirish uchun uchiladi. Albatta. Ha, Zokirjon. Qarang, qancha chiroyli qizlar o'tiribdi. Faqat hushyor bo'ling. Dadasi bo'lishi mumkin, akasi bo'lishi mumkin, yana kaltaga yurmaylik deymanda. Qani? Qarang. Qaysi tomonda? Qani? Qani? Sekin, sekin. Endi nima muncha vahima qiladi? Nima muncha dovdiraydimi bu? Nima qilay? Sekinroq qarang. Ko'rsatayman. Uf, sekinroq qarang. Qaysi tomonda? Mana 4-chi qator, do'ppilik diyonda o'tiribdi-yu. Sekin qarang. Semizmi? Sekin qarang. U yigit-ku, yigit ham bo'laveradimi? Bo'laveradi, erim desa, uyim joyim desa bo'laveradi. Yigit ham bo'laveradimi? Miyangiz ishlaydimi sizda? Ha. Yirik deyapsiz deb o'ylabman. Men to'la qiz ekan deb o'ylanman. Ya, men ey, shuncha qiz nohotki mayrib qancha turdingiz? Birontasi ma'qul kelmagan bo'lsa vey. Ya, bitta o'tdi. Bitta yaxshi narsa o'tdi hozir men bu yoqqa qarab. Xo'sh. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Figura bor-ku. Tak. Coca-Cola. O? Bashara mantiqozon bo'lib yotibdi-da. Nima deganingiz u? Mantiqozon. Bet. Beti katta, beti, beti katta. Aka, bir kuldiruvdim, yarim soat beti qimirlab turdi mana shunda. Yaxshi-ku, beti katta bo'lsa, mo'ljallamay ursang ham tegadi. Keyin qiz bolani betiga, oyog'iga, ko'ziga qaramay. Donishmandlar aytgan, xotinni kattasi yaxshi degan. Qishda issiq, yozda soyasi tegadi. Degan donishmandlar. Xo'sh, nohotki, oy, birranta bir nima qilmayotgan bo'lsa, bir ko'ngilga o'tirmayotgan bo'lsa, bir kutilmagan ishni qilib uylanib oling. Men bitta kutilmagan ish qilmoqchiman aytganingizdek. Tak, tak. Shu koreys qizga uylansammi, deb men seriallarda ko'rib havasim ketdi-da. Nimasiga havasingiz ketadi? Meni ishonasizmi, o'zbek qizini maqtaysiz, mana qo'li ko'ksida, qo'li ko'ksida deb koreys qizlarni e'tibor berdim serialda, qo'li ishonsangiz tizzasida. Ha, mana shunday. Shunday havasim ketdi, mana shunday. Mana shunday qiluradi. Shunga nima deysiz? Endi aytdim-u, boshida ham hech kim qilmagan ishni qilish uchun shu yerga tegsangiz, ma'quli shu. Ko'p gapirdingizda shu gapni, mana yerga tegib siz nima ko'rdingiz? Bo'lmasa 5 marta tegdingizmi, 6 marta tegdingizmi? Bekor yomon yo'lga kirib ketganingiz qoldi. Abab, qani? Nahotki birranta qiz ma'qul bo'lmasa vey, nima degan gap bu? Qanaqangi qarash? O'sha qizdan qolmay, ana shu. O, yigitni gula. Qiz bolani oldiga borishdi, o'zi bo'lmaydi. Qiz bolani oldiga borishgandan keyin yoqish kerak. Nima qilasiz masalan, borib qizni oldiga mana turibdi qiz. Keldingiz, nima qilasiz? Nima qilardim? Qo'shiq aytaman hozir, zamonaviy eng qizlarni qo'shiq aytsangiz, lubay orqasidan ketaveradi. Ha, qanaqa qo'shiq aytasiz masalan? Hozir mana surxoncha moda, surxoncha qo'shiq aytaman. Ayting qani? Hay qizg'ana, qizg'ana, kechasi jolg'izg'ana, yurishingdan bilinmas juvonmisan qizg'ana. Kuvaytirib nozingdi, ko'tarding qon bosimdi, qilig'ingga chidalmay jutib jigardim nosimdi. Chayapki mayakni olib kel jutib jigaray. Munisi ham mayli. Uchrashuvda oltin qonuni bor, bilmaganlar bilib olsin.
har qanday uchrashuv qancha vaqt davom etishidan qat'iy nazar 3-ta savol bo'lish kerak yigit tomonidan. Savollar tayyorlab qo'yganman. Bo'ldi, sinab ko'ramiz. Mana qiz bola bor deb tas. Men o'zim qiz bola menga gap gapiraverasiz. Demak, birinchi savol qiz bolaga taalluqli bo'lsin. Bu bilan siz o'zingizni shu qizga qiziqayotganligingizni ko'rsatasiz. Xuddi shunday tayyor. Yaxshi qiz, siz qo'y go'shtini yaxshi ko'rasizmi, mol go'shtini yaxshi ko'rasizmi? Menga farqi yo'q. Ikkinchi savol oilaga tegishli bo'lishi kerak. Bu bilan siz oilaga ham qiziqayotganingiz ko'rinsin. Qarab ketdik. Yaxshi qiz, oilalaringizda masalan akangiz qo'y go'shtini yaxshi ko'radilarmi, mol go'shtini yaxshi ko'radilarmi? Mana akam yo'q. Uchinchi savol falsafiy bo'lishi kerak. Kalla ishlayotganligi bilinsin. Qani kalla ishlayotgan? Agar akangiz bo'lganlarida qo'y go'shtini yaxshi ko'rarmidilar, mol go'shtini yaxshi ko'rarmidilar? Ishqib uchrashuvga qo'yxonaga taklif qilmasangiz bo'ldi. Ha, disketekaga joy aytib qo'yganman. Ha, disketekaga borganiga men bir umr orzu qilaman disketekaga borib raqsga tushdi. Qo'limdan kelmaydi. Juda oson, hozir yana lambada moda bo'lganimish disketekaga. Ha. Lambada o'ynayman, tayyorlab qo'ydim o'sha. Qo'lingizdan keladim. Yo'q, juda oson. Hozir qizni taklif qilsangiz boradi, siz ham borasiz. Baribir men ham boraman. Menga ham ozgina o'rgating, men ham bir o'ynay, armon bo'lib qolmasin. Yo'q, juda oson, mana qurbaqaga o'xshab turing. Turing. Mana qo'lingiz bilan muzikaga tushgan holda bir raqamini yozasiz devorga. Mana shunday. Betingiz bilan shu birlarni o'chiraverasiz. Bir vaqtni o'zida orqa devorga orqangiz bilan 8 yozasiz. Ta-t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 a
na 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 yettiga harakat qilib ko'ringchi, yettiga. Men hozir 8 kuchlilik qilyapti. Yettiga harakat qiling. Men o'zim hozir bu yoqqa chiqqanda nima qilaman? Siz borib qiz bola bilan gaplashib qiz bolani gap ko'ring. Doktorlarga o'xshab o'tiribsizlar. Ko'z tegmasin. U yoq Xitoydan kelgan doktor bo'lsa kerak, ha? Bizga ishingiz tushmasin dedim. Alama hasil ekan. Bolta voy. Akamning sochiga oq tushganmi, yangam o'ng xaltamini boshiga urib olganmikan, ha? Uyadikini urganmi urilmaganmi bilmadim, lekin mana bu Ilhom akangga toshni urilgan. Hazir tabriklaymiz. El yurt nazarida. Bayramlar muborak bo'lsin. Enasi ham aytadi, endi shu bolangizni urushmang. Yaxshi biron bir uylantiring, biron bir qizga shu kelinni o'zi tarbiya qiladi deydi. Foydali gaplardan gapiring dada. Qanday uylantirasiz? Biron bir qizni quloqini tishlamasa qanday uylantirasiz? Baraka topgin. Dada qo'yingchi begona qizlar. Ey, yaxshi qiz mahalladan chiqmaydi dedi. To'g'rimi? Chiqmaydi. Mana bu qo'shnimiz qizini olib bering. Ye. Bo'lmasa bu qo'shnimiz qizini olib bering. To'g'ridan kelib nima qildim? Osh zo'r ekan, shuni olib bering. Ey bola, men senga ilgari bir aytdim, yaxshi quloq olmasa yaxshilab quloqingni ol, o'g'lim. Chap tomondagi qo'shni qiz ham, o'ng tomondagi qo'shni qiz ham, to'g'ridagi qo'shni qiz ham. Ular senga to'g'ri kelmaydi. Nega? Ular seni singillaring bo'ladi. Yaramas. Shu gapingizni enamga aytdim. Enam nima dedilar, bilasizmi? Nima dedi ene? Uylan o'g'lim. Dadang bekorlarni aytibdi. Sen ham dadangni o'g'li emassan dedilar. Nima dedi? Adin adin. Nima dedinglar? Enam prikalovitsa qildilar. Enam aytdilar, dadang to'g'ri aytdi dedilar. Bu yoqdagi ammangning qizi bo'lsa, bu tomondagi xolangning qizi bo'lsa, bu to'g'ridagi ham qarindosh bo'lsa, qarindoshda nikoh bo'lmaydi. Dadang to'g'ri aytdi dedilar enam. Enangga yerga rahmat. Ha, sizga rahmat. Nima qilasan qarindoshga yopishib olib, baraka topib ko'r. Begonaga uylansang qarindosh ko'payadi, og'ayin ko'payadi, sir urug' bo'lasan, urug'ing mustahkam bo'ladi. Mana kelindi, mana shunaqangi bir qizlar ko'p joydan topish kerak. Top mana, izla top. Yoqqanini ko'zingni qis, men bu yog'ini boshlayman keyin. Siz o'zingizga yoqqanim bilan mana shu zalga tushib, qarang. Sizga yoq. Shu bugun men topaman, uylanasan, tamom. Imlasangiz bo'ldi, men o'zim borib ko'ndirib olaman. Ketdi, oz topaman. Ketdi. Shukr.
Boltajon qara qara shaharmisan shahar ekan. Boltajon qara qara shaharmisan shahar ekan. Uylanaman desang mana qizlar ham go'zal ekan. Uylanaman desang mana qizlar ham go'zal ekan. Sovchi bo'lay, asta so'ray. Birontasini olib beray. Sovchi bo'lay, asta so'ray. Birontasini olib beray. Dadajon qarang qarang shimlar xub tarang tarang. Dadajon qarang qarang shimlar xub tarang tarang. Buncha ozg'in bo'lmasa yurishadi arang arang. Buncha ozg'in bo'lmasa yurishadi arang arang. Ishamisiz? Choping dada. Elloyig'ini toping dada. Ishamisiz? Choping dada. Menga mosin toping dada. Qizim jonim qara qara yuz o'girmas sen boltadan. Qizim qara yuz o'girmas sen boltadan. Meni o'g'lim ertalabdan tuxum yutar naqd o'rtadan. Meni o'g'lim tuxum yutar ertalabdan. Nechtadan? Sigir ham bor sut qatiq mo'l. Olib ketay kelinim bo'l. Sigir ham bor sut qatiq mo'l. Endi yur kelinim bo'l. Olmaz bu tanoz, nayzan gülü mehkili. Çıkır yürü. Uyuyun dada. Ajna binip koyun dada. Çıkır yürü. Uyuyun dada. Ajna binip koyun dada. Yaksı var oğlum. Kozini görsen. Kozini görsen. Yaksı tatında ha. Yaksı ya. Ha. Boltajon kara kara bunusu soz tüzük iken. Boltajon kara kara bunusu soz tüzük iken. Neyzen gülge hem yokadı soçları hem uzun iken. Yinenge hem yokadı soçları hem uzun iken. Salamımge alik aldı razı mı yok suraş kaldı. Salamımge alik aldı razı mı yok suraş kaldı. Durmasın sen şu bana bizi yokadı. Nasıl bize? Amaki qarang qarang o'g'lingizga desam mana. Amaki qarang qarang o'g'lingizga desam mana. Yonimga bir kelsa-chi bo'yini bir ko'ray qani. Yonimga bir kelsa-chi bo'yini bir ko'ray qani. To'g'ri kelmas. Voy kaldaku. Qorinchasi mishxaldaku. To'g'ri kelmas. Voy kaldaku. Qorinchasi mishxaldaku. Bolta voy qara. Bu shim kiyganlar shug'agana. Boltajon qara qara shim kiyganlar shub ekan. Qishlog'imiz qizlarida qalin qoshi yo'q ekan. Yo'qda yo'q. O'zingda ham yo'qda shu. Bilganing qil. Yoqqanin ol. Kim menga desa xotinsiz qol. Hamsiya. Oldimga tush. Hamsiya. Yo'lni boshla. Hamsiya. Hamsiyani qazanishda. Hamsiya. Rahmat, sağ bo'linglar, bor bo'linglar. Surxon guruhiga gap yo'q, 10 yil. To'rga bo'lsang 2 yarim yil bo'ladi. Xudo haqqi, Surxon guruhini umrimda birinchi marta kostyumim kiyib o'tirishini ko'rdim. Ilohim, Xudo omadlarini bersin. Eliga, yurtiga xizmat qilishdan hech qachon charchamasin. Qarsay chalib qo'yinglar shu yigitlarga. Sağ bo'linglar. Qiziqchilar poylab o'tiradi dedi. Kim nima gapirishini poylab o'tiradi. Mahmud Namozov chiqdi dedi, etki bulandi dedi. Shu poyiz dedi, relsda ketyapti dedi. Lekin ba'zilari shu poyizdan tushib qopdi dedi.
Sağ ol yer. Ben juda ko'p chet elga borganman. Maqtanyapti deb o'ylamanglar. Haqiqatda ham 2 marta Namanganda ham bo'lganman. Tobadiyot yo'q, qatki chet davlatga borsam men o'zbek ayollarini solishtirib ko'raman deb o'zimizni ayollar bilan. Bilib qo'yinglar, o'zbek ayoliga o'xshagan ayol Afrikada ham yo'q. To'g'ri-da, ertalab soat 5 da turib hovli supuradigan millat dunyoda yo'q, shularni boriga shukr. Voy, men qoyil qolaman, katta to'yda 100 ta tog'orani ichidan o'zini tog'orasini top oladilar. Qanday bu ish qilasizlar bilmayman. Tavba, o'z tavba deyish kerak-da. Mana qarang, erkaklarga e'tibor bering-da. O'zi pul bekitsa erkak odam, ikkita joyga bekitadi. Tochni, bittasini naskiga, yana bittasini ko'rinmaydigan joyga. Ayol kishi bu pulni bir pasda top oladi. Sarasa topadi, lekin aytib qo'y, o'zbek ayoli bekitgan narsani itam topolmaydi. Ya o'zi ham topolmaydi. Qatga qo'ygandim deb yuraveradi-da, qo'yib qo'yadi. O'zi ilgari ayolni to'shni qatga qo'yadigani aniq seyfga solardi. Hozir seyfga solmaydi, moda emas. Kampirlar sandiqni ichiga qo'yardi, ko'rpani orasiga qo'yardi. Voy, tavba deydi-yu, kelayim pul bekitibdi deng. Akam aytdiki, 500 dollar bekitib qo'ydik. Keneyiz dedi, topi berseyiz dedi, 100 dolları sizdiki dedi. 3 gün ağdar tontar kıldık, üyünü topamadık. 3 gün, vay yadan bir dakika, vay bekitken cahini karayi, akıl bağı var, kımidiken cahini bekitinipti. Beşiğin içi koyup koyup pul ya. Biles mi katki koyupti, beşiğin katki koyup pul koyusu böyle de, biles mi? Tuvege, o biles mi? Tuvege, sırasıyla tuvege. Vay keneyim tuvege emmez, yostuk emmez, pullu bırak, bırak. Sümeyni çıkıttık vardı. O ettim keneyi. A bunu çıkarganda kanda çıkarasın. Kinelas kutsam. Yürün de dedi. Şunu da sümeyni alasın diye üstü gelete koyup ağzı izgi hap getirip puf diye çıkıp yeter. Şimdi erkeğiyle getip koyayım. Şu ayolların bir gitken joydan 6 sekund topsa bularken. Yerinmastan sokak keçesi 2'de durasız diye. Az gene mamuk pahtı olasın, az gene pahtı olasın diye pahtanı yondurup ayol kişinin burnunu kapıp yapıp paşar diyeceğiz, yugurup var bir gitken arzasını ola. Şunaki ayollarımız var eken, var mısın, sağ mısın? Lekin et koyayım, Uzbek halkı dünyada en kızık halk eken. Hakikatte hem eken, Amerika, Amerika'da hem Uzbek köp eken de. Şimdi hazır çetelge bir testi çıkıyor, lübüş çetelge borsa böyle diyor. Lekin bilip koyun, Uzbek'le endi organı yaptı çetelge borsa diye. Lekin maşa 20 ta grupa bu borsa, 20 tasının arkasından yürüyor, Uzbek'le toçni bir hıl yürüyordu çetelde, mamdak yürüyordu. Toçni de, Amir, yani burnuma korsa ahırı geçecek oraya. İlaçı borsa borup uşamam, görüş gireydi. Amerika'da bina yönü yaptı, iki kavatlı bina. Bir-biriga qarab, Abdurayev, ana binoni yonishini qara ya. Zo'r yonyapti ya. Borib qarasa bog'cha yonyapgan ekan, pashorniklar birin-ketin bolalarni olib chiqayotgan ekan. Abdurayev bularning miyasi yo'q, bittadan olib chiqyapti. Sen ikkinchi etajga chiqqinda, oynani oyog'ing bilan sindirib, bolalarni otib yuborurdi, vay debdi. Unisi ikkinchi etajga chiqib, oynani sindirib, bolalarni otib yotganmish, pastdagi suv shovatdi. Tepadagisi tashayapti, pastdagi suv shovatdi. Endi Amerika Negirli bolası yan var. Bir de negirli bolasını taş organıken pastaki su şu olup pader ingelana küngelerini taşama hey! Yemenim. Şuna da kızın halka gelmez. Kazakistan'a vardım. Giroy yetti verdi. Kazakistan'a giroy yetti. Menge kalbede yaptı ki Baltabay yenim. Özbekler daş ayda var aynı alayını. Yok etsem. Ya dedi. Men şakında raketimin ayga uçtum dedi. Cetkun ayga uçup Aman esen ayga konup, skafandırdı kiyip, raketenin yeşigini açıp, iki adam cürsem dedi, iki Özbek ayda şahişe Vay aynalay, kaçan geldin, raketede geldin burada çok kamazda geldin diyordu. Nagvas dedi, tarvaz hocamız, tarvaz dedi. Vay ahmak, buna şerde karımızda kim olasın, kırkızdaki yarımını sattık o dükkanı kendi. Bizlerin halktan kızı halk yok. İkide yigit, köşede ketuvasa, bir oqsoqol yig'ilib o'tirganmiş. Endi hammaning ham rahmi keladi. Oqsoqol yig'ilganiga rahmi keladi dedi.
Kepti de oqsoqol, kim sizni xafa qildi? Shunda Musa put odam ham xafa qiladimi desa, men shuna qani. Odam qarigandan keyin hamma xafa qilaverarkan. Ete oqsoqol kim xafa qildi? O'sha odamni adabini beraman. Adabini beraman. Agar meni kuchim yetmasa, mana og'aynim boksyor. 10 yildan beri kaltaydi. Ama siz urgan odam uramaydi. Kim sizni xafa qildi desa, dadam debdi. Yo'q. Nechi kirdi? Sa 8 da bor. Xafa qildi. Yo'q, adangiz bormisa, bor debdi. Qattasa hovlida ish qotdi. Kirsa bir otaxon ketmon chopib kelgan. Vot eta da, bola aldamapti ya. Voy oqsoqol, ha bola bola de. Ha shuni pistav beraman, marajga beraman deb aldab olib kirsangiz bo'ladi-yu. Ana qummi ustida o'tiribdi, yig'lab ishtonlari xol. Ey, yetolmay qoldim. Agar yetganimda ketmonni dastasi bilan boshini yorardim, iflos qaysar. Otani yetganini qilmaydi. Nima dedi? Nima ishingizni qilmadi desa, adamlar ish buyurgan ekanlar qilmabdi de, iflos de. Yo'q, A o'zingiz nechidasiz? 112 daman xudo xolasiga. Adangiz nechidasa, adamni o'zlaridan so'rayin debdi. Kirsa haqida bir otaxon ko'k choy ichib o'tirganmiz. Vot eta-da. Bolalarini qara, aldamagan ekan, yaxshi tarbiya bergan ekan. Assalomu alaykum otaxon. Va alaykum assalom. Necha kirdingiz ota? 156 daman. Yo'q, bu yoshga tashvaqa ham kirmaydi-yu ota. Tashvaqa kirmaydi, men kiraman, xo'pmi? Otaxon, bu yoshga qandoq kirdingizsa, duo bilan kirdim, bolam, duo. Qandoq duo olsa bo'ladi desa, hammadan pul qarz olgunda berma. Oilasi bilan seni duo qiladi, o'lib qolmasin deb. Bala ispishkada 97 ta odam qoldi. O'zi 160 bitta edi. Kecha bittasi kelib dodamni qarzini bering dedi. Bor dadayni olib ket dedim. Otasi o'lganiga ham 20 yil o'tib ketdi. Ilohim Xudo har birimizga chiroyli yoshlar bersin. Ilohim hech birimiz bir-birimizni ranjitmaylik. Ilohim kulib yuraylik. Kulgi hammaga yarashar ekan. Boringlarga shukr ilohim. Sağ bo'linglar. Yuzingizdan hech qachon tabassum arimasin.